urushning so'nggi hikoya o'tkir ayvon to'ridagi sandal chetida xomush o'tirardi allaqachon bahor kelib kunlar isib ketganiga qaramay hamon sandal olib tashlanmagani ammo hech kim bu to'g'rida o'ylab ko'rmaganini u endi payqaganday g'ash keldi bo'z ko'rpa ustiga ustidan yopilgan shinni dog'i qotgan quroq dasturxon ham hozirgina go'jadan bo'shagan sopol tovoq bandi qo'ygan yog'och qoshiq ham uning ko'ziga xunuk bo'lib ammo beparvolik bilan yu do'ppisini sandal bandiuning k'ga xunukoi yarim kecha bo'lib qolgan atrof hatto olislarda it qolganim ayvon to'sinidagi uzun mixga osig'liq lampochka xira nur taratadi chiroq atrofida o'ralashgan chivinlar bir zum tinmaydi hovlining yarmigacha ariq tortib ekilgan pushtalari orasida suv yaltiraydi onda sonda rang olgan ko'zga tashlanib qoladi shamol keldi hovli egnidagi yong'oq shoxlari bir torib ekilganptarbirvlqyshokirom uyqu elita boshlagan ko'zlari bilan o'sha tomonga qaradi yu anqib turgan boshini tashladi shu ondayoq yana o'sha tovoqqa bandi kuygan qoshiqqa ko'zi tushib tag'in g'ashlandi bo'lmay deya o'yladi azaldan qurumsoq edi og'irlashgandan buyon battar bo'ldi ichkarida chaqaloq yig'ladi beshikning g'irchillagani eshitildi bola xuddi shuni kutib turganday battar big'illay kattasi ham uyg'onib ketdi qo'shilishib yig'ilishga siltanib qaddini rostladi ovozini o'chir qadni ichkaridan xotinining beshikni mushtlagani zardali tovushi eshitildi to'qqiz kechasida jin tekkan bunga kambag'alning ekkani unmaydi bolasi ko'payadi o'zi deb o'yladi shoikrom ijirg'anib shu kunimdan ko'ra urushga borib o'lib keta qolganim yaxshi edi urushga olishmadi to'qimachilik kombinatida mantyor yetishmasmidi yo ya, o'zi yaxshi har qalay uni olib qolishdi shokirom urush boshlanganidan sal oldin uylangan edi urush o'zgarib ketdi bir xil odamlar tirnoqqa zor uning xotini bo'lsa yonidan o'tib ketsa ham edizbir bo'laveradi xudo bergandan keyin tashlab yuborib de? bo'larmishmi deb ketma ket qiz tug'ib berdi urushning qora qanoti uzoqlab ketgan hamon uning soyasi odamlar boshiga tashlab turibdi hali az çeledi, hali u qo'shnisinikida qo'shnisinikida azo ochiladi bu hovli etagidagi pastak eshik esik g'iqilay shoikrom kafti bilan ko'zini chiroqdan pana qilib qaradi yu shu tomonga kelayotgan onasini ko'rdi u keyin otadan qolgan hovlini o'rtadan ikki devor olib bo'lishgan ybungayam bir chekkasi hadichaning injiqligi sabab bo'lgan edi har xil ikir chikir gaplar chiqaverganidan umri xola ro'zg'oring boshqa boshqa bo'lsa qayishasan deb ularning qozonini qilib berdi o'zi kichik o'g'li shonemat bilan hovlida qoldi rangi uniqqan chit ko'ylak ustidan nimcha kiyib olgan sharpaday unsiz yurib keldi da yapaloq musulmon yasalgan zinadan ayvonga ko'tarildi hali unsizg'ishtdan dedi u zinadan enkayib chiqayotganida surilib ketgan ro'molini qayta o'rab ko'rmaysizmi chaqaloq tinchimayapti o'zim itday charchaganman bola bo'lgandan keyin yig'laydi da de. dedi umrixola yupatuvchi tovushda yotaver bolam uyam o'sha unsiz şey, odamlar bilan ichkari uyga kirib ketdi qaynona kelin bir balo qilib bolalarni tinchitidiklar boshlashib chiqishdi hadicha birqo' choynak bir keltirib dasturxon ustiga qo'ydi choy o'lib qopti dedi u zog'ora umri xola shoikromning yonboshiga shaparak ko'rpachaga o'tirdi ol o'zing ham dedi u tomirlari bo'rtib chiqqan qo'llari bilan sochilgan yig'ib og'ziga onasining barmoqlari tars tars ketganini payqadi endi ilgari ham shunaqamidi yo'qmidi eslay olmadi ovqatingdan og'zga dedi u cho'kkalab o'tirgan choy quyayotgan xotiniga qarab uzunchoq sarg'ish yuzi aybdordek mahzun tovushda uzr so'radi xotinshokikrom uning qizarganidan yolg'on gapirayotganini sezdi kim bilsin ertalab o'ziga isitib berish uchun shunaqa deyayotgandir yo'q bolam ovqat kerakmas dedi shoshilib ovqatkerakmaixlxayol surib yotib uyqum o'chib ketdi u bir lahza jim qoldi da o'zi sekin qo'shib qo'ydi payshanba kuni komil tayibning uyiga taibninguyigaboruvdim har kuni nahorga bir kosadan qo'y suti ichsa dard ko'rmaganday bo'lib ketadi dedi hozir qo'y suti qatta dedi hadicha sigir suti otliqqa yo'g'u shu paytda sigirimiz tuqqan ya bo'ardiya shoikromxotinning gapini eshitmadi birdan uning ko'z o'ngida pastak deraza ostida shiftga tikilib yotgan ukasi jonlandi bir hovlida turib hoviao'n kundan buyon holini so'ramaganiga afsuslanib ichidan afsuslanibichxo'siniq keldi shonemat rossiyadan ko'chirib keltirilgan zavod qurilishida ishlay boshlaganida uni urushga olishmaganidan om suyungan edi gap boshqa yoqda ekan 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 ukasi sil shuning uchun qoldirishgan mana oydirki yerga yopishib yotibdi edihirom o'n kuncha ilgari ishga ketayotib birrov kirib ukasidan hol so'ragan edi o'shanda qoqsuyak bo'lib qolganini katta katta ko'zlari nimagadir chuqur ma'no bilan o'ziga ko'rgan edi, edi. yaqinda o'ladi deb o'yladi u onasining ko'ziga qaramaslikka harakat qilib o'ladi tuzukmi dedi hammasi uchun aybdordek solib etib hozir uxladi onasi shu topda chiqib ovora bo'lmagin degan ma'noda gapirganini shoikrom tushundi ertalab xabar olaman dedi u onasi o'rnidan turganida sendan negagina qilarkan bolam dedi umri xola ayvon labida to'xtab ko'rib turibdi ku ertalab chiqib ketasan yarim kechada qaytasan bu kunlar <laughs> unut bo'lib ketadi bolam zinaga yechgan kalishining bir <laughs> poyi to'nkarilib qolgan ekan umri xola oyog'ining <laughs> uchi bilan to'g'rilayman deb ancha ovora bo'ldi keyin zinalardan sharpaday unsiz yurgancha hovli etagiga qarab ketdi pastak eshik g'iyqillab ochilib yopildi padariga la'nat shu shunaqa turmushning dedi choikrom bo'gilib keyin dasturxonni yig'ishtirayotgan xotiniga o'shqirdi seniyam padaringga la'nat tumshug'ingnig tagidan sigiringni yetaklab anqayib nega menga o'dag'aylaysiz hadicha tovoqni qoshiqqa urib yig'lamsiradi nima meniyam ilhom samoarchining xotiniday so'yib ketsinmi siz kechalari smenda bo'lsangiz men uchta jo'ja bilan jonimni hovuchlab o'tirganim yetmaydimi xotinini tarsakilab yubormaslik uchun yuzini o'girib tishini g'ichirlatdi suv qalqisa yuqoriga buyon yomon ko'paydi ularning tug'ay deb turgan sigirini o'g'irlab ketishdi o'sha kecha tungi edi kechasi bilan g'ihirlatdisvqzamonebtursharros jala quyib chiqdi tong bir nimani sezganday ko'ngli g'ash tortib uyga qaytdi kelsa xotini bolalari onasi dod solib o'tirishibdi emasmi o'zi o'zi bilan bo'lib qolibdi ertalab tursa ko'cha eshik lang ochiq bog'loqliq sigir yo'q shu paytgacha sigir tug'ardi ukamning og'ziga aqlli bir kosa sut tutardim deb o'yladi shoikrom o'kinib qani o'shalar qo'limga tushsa chopib tashlardim shundoq dedi yu egasi ming poylasin o'g'ri bir mana Mene...

tancha chetiga solarkan qulupnay qizarmasidan bitta qo'ymay terib ketyapti qilma dedi qo'ymayshoikrom qovog'ini o'yib bolalar terib yegandir o'g'li qulpnayga keladimi og'ziga bir dona olgan bo'lsa buyurmasin nega kelmas ekan bir ho'vchini opqochib ketsa bir kosa jo'xori beradi ana borib qarang devorning bir cheti o'pirilib yotibdi qilma dedi shoikrom qo'ldirab ammo bu safar o'zining ham yuragi seskanib ketganini payqadi ko'nglida paydo bo'lgan sezdirmaslik uchun hovliga tushdi sekin yurib payqadihnsezdirmaslik pushtalari oldiga keldi ariqlardagi suv chiroq nurida yaltirab shamolda jimirlar marjonday terilib rang olgan qulpnaylar suvga tegay tegay deb turardi rosa deb o'yladi pushtalar atrofda aylanarkan bir huj qulpnayga bir tovoq jo'g'ori beradi tansiq narsa yolg'on gapirmaydi bolalar yegan bo'lsa buyurmasin pishiq şey yo'latmaydi bultur xotini xuddi shu qupnay tufayli onasini ham qattiq ranjitgan edi umrxola bir hovuch qulupnay olgan ekan hadicha bolalarga non pul bo'lar edi deb ekkanmiz norasidalarning nasibasiga tegmang deb bobillab beribdi shoikrom o'shanda onasining yoz bo'yi kelini bilan yuz ko'rmas bo'lib yurganini esladi yana o'sha gap şey xayoliga keldi hadicha anoyi emas masqoq u aylanib yong'oq tagiga bordi bordi yu chindan ham ko'cha tomondagi devorning bir cheti o'pirilganini ostiga tuproq to'kilganini ko'rib yuragi orqasiga tortib ketdi nazarida devorning kemtik joyidan birov mo'ralab mo'raabturganday bo'ldi yong'oq shoxlarining vishillashi ham oyog'i ostida to'kilib yotgan devor tuprog'i ham shubhali vahimali ko'rinib darrov orqasiga qaytdi hadicha allaqachon uyga kirib ketibdi u chiroqni o'chirib sandal chetiga yotdi yu ko'nglidagi g'ulg'ula kuchayib ketaverdi kuzda ozi bilan yigitning hovlisidagi g'arq yotgan uzumlarni o'g'irlab ketganini esladi shamol borgan sari avjga chiqar hovlidagi yong'oq barglari shovullab shoxlari g'irchillar allakim ship ship qadam bosib ayvon labiga kelayotgandek bo'lardi hadicha rost aytadi u kechalari smenada bo'lsa xotini uchta jo'ja bilan jon tong orttirsa o'g'riga o'ljaning katta kichigi bormi qo'liga nima ilinsa iina bordiyu o'zi yo'g'ida uyini o'g'ri bossa xotini dod solsa tashlasa u yoqdan onasi chiqsa uniyam pichoqlasa vijdonsiz odamlarning boshiga kulfat tushganidan foydalanib qoladiganlarni qirish kerak birdan xayoliga kelgan bu fikrdan uning vujudi titrab ketdi qora kunlar uchun ne umidlar bilan tishida tishlab yurgan g'unajinini o'g'irlashgani uchun o'lim to'shagida yotgan ukasining oxirgi nasibasidan mahrum qilgani uchun non puli bo'lar deb yetishtirlgan mevasidan judo qilayotgan o'sha uchun shundoq qasos olsinki o'sha xudo bexabarlardan u o'rnidan sakrab turib ketdi chiroqni yoqib otilib hovliga tushdi hamon shamol o'kirar osmonning goh u goh bu burchida chaqmoq yaraqlab yong'oq shubhali ammo endi bular uni qo'rqitolmas edi u yonboshidagi oshxonaga kirdi yu cho'ntagidan gugurt olib chaqdi titroq qo'llari bilan qorayib ketgan devordagi mixga ilg'liq turgan ikki o'ram simni oldi urushdan oldin bu simlarni bazmlariga olib borar odamlarning hovlisini yoritib berardi yaxshilikka xizmat qilsin menga desa otib yubormaydimi deb o'yladi u ayvon labiga cho'qqayib o'tirganicha usti yopiq ochiq simga ildam ularkan harna bitta haromxo'rni o'ldirganim boshqalari bittai o'lsaaabnei chaqqon harakat qilar badani terlab ketgan ammo buni o'zi payqamas faqat bir so'zni menga desa otib yubormaydimi u simning ochiq qismini ustiga uloqtirdi sim ilonday bilanglashib pushta ustiga üstüge... tushdi yopiq qismini ayvon tagidan olib o'tdi da bir uchini ustundagi ilgakka tiqib qo'ydi

har ehtimolga qarshi shundoq eshik tagiga namatga ko'ndalang shu topda negadir bolalarini emas xotinni ham emas ukasini o'yladi shonemat bolaligida ham zaifgina edi uni har kuni maktabdan o'zi olib ikkinchi dars də tugaguncha poylab o'tirardi otasi o'lganida shoikrom oltinchida ukasi ikkinchida o'qirdi o'shanda yig'lamagan ammo kasal bo'lib ota ona uni avaylab katta qilishdi endi bo'lsa qilisdibesh kunligi qoldimi yo'qmi aka bo'lib xabar ham uxlamadimi yo'qmi bilolmadi bir mahal bola yig'ladimi yo tashqarida shamolning g'uvillashi aralash dahshatli bir faryod kirdimi anglay olmay qoldi sapchib o'rnidan turib ketdi ayvon chirog'ini bilan pushtasida muk odam gavdasini ko'rdi yu dahshatdan qotib qoldi ayvonshuqil qotillik qilganiuhishartta ilgakdan yulib olib hovliga otildi qochdi degan etib xayolidan o'tdi pushtalar ustida sakrab sakrab yurib borarkan oyog'i botib ketayotganini payqadi keyin bo'lib yotgan odamdan qadam to'xtadi yu birdan cho'kkalab qoldi bir lahza ko'zlari olayib tikilib ko'ksidan shamol g'uvurini ham ham o'z vujudini larzaga soluvchi bir nido chiqdi oyi u boshidan uchib borayotganini elas elas his qilib o'zini yerga otdi titroq qo'llari bilan loy changallagancha cho'kkalab ko'ksiga mushtlay ketdi oyi oyijon umri xola bir qo'li bilan uniqqan chit ko'ylagining etagini mahkam changallab olgan etak ichida ikki ho'j pishgan pishmagan aralash ko'rinib turar boshqa qo'li bilan ilondek simni ushlab turardi shoikrom uning qulupnay qizili yuqqan yorilib ketgan barmoqlarini bo'rtgan tomirlarini aniq ko'rdi nariroqda loyli ariq ichida uning kalishi yotar chamasi sim oyog'iga tekkanida yulib olmoqchi bo'lgan u qo'liga o'ralashib yiqilgan edi ishoikrom loyli marzadan emaklab borgancha o'zini onasining quchog'iga otdi oyijon ko'zingizni oching dedi u ketgan lablari bilan onasining yuzidan anchadan keyin o'ziga keldi yu tepasida xotini turganini qizchalari yig'lashayotganini payqadi boshini ko'tarishi bilan marza chetida cho'nqayib o'tirgan shone'matga ko'zi tushdi necha haftalardan buyon o'rnidan jilmay yotgan ukasi aftidan qandaydir kuch topib emaklab chiqqan ko'ylagining yelkalari osilib turar katta katta ko'zlari vahima bilan boqar edi nima qilib qo'ydim ukam dedi shoikrom yana balchiqqa belangan kafti bilan yuzini changallab keyin yana onasining ustiga o'zini tashladi u onasini ko'tarishga urinar ammo onasining ikki buklangan gavdasi negadir hech tiklanmas edi ichmay zahar ichsam bo'lmasmidi dedi shonemat ovozi titrab shoikrom bu ojiz titroq tovushdan seskanib ukasiga tikilib qoldi zahar ichsam bo'lmasmidi dedi shonemat o'sha ohangda aftidan u yig'lay olmas yig'lashga madori yetmasdi kechayam aytuvdim ko'nmadilar Kruplaya, sut alishadi dedilar boshqa hech nimani eshitmadi foydasi ham yo'q edi umrxolani peshin namoziga chiqarishdi go'ristondan chiqib kelishayotganda shoikrom odamlarning o'zaro gapini eshitib qoldi uus tamomto'qqiz yuz oltmish yettinchi yil